oynamızda barbat kıldız. Babamda haydadız. Tişligimizde buzdız. Bolam demek. Gelişilgen pulunu vakti de yetkazmasam, başım ketip qoladi. Bunchalik noinsoflikka bormasız kelin. Qizingizga o'zingizga epiz o'tmayotgan bo'lsa, mendan yana nimani kutyapsiz? Uyni evaziga bankdan kredit olib, shu ishimga tikib turaman. U begona erkakni uyga olib kelib nima qilardingiz? Bir og'iz kechirim so'rasang bo'ldi. Men hech kimdan kechirim so'ramayman. Onam u bilan baxtli bo'lmaydi. Chunki men sharmandani chiqaraman. Komissiya biznes loyihangiz bilan tanishib o'rganib chiqdi. Uni ishga tushirish uchun bankimiz sizga tadbirkor ayollarga ajratilayotgan foizsiz pul mablag'ini taklif qiladi. Mana bu yerda bank shartlari batafsil yozilgan. Umuman foizsizmi? Ha. Davlat tomonidan tadbirkor ayollarni qo'llab-quvvatlash maqsadida maxsus grant ajratilyapti. Uzr kechirasiz. Men uyingizga boshqa bormayman. Nima deysiz? Xohlasangiz bugun hujjatlarni rasmiylashtirishimiz mumkin. Haligi bilasizmi, men o'ylab ko'rishim kerak. 1-2 kundan keyin yana siz bilan xabarlashsak bo'ladimi? Ixtiyoringiz. Lekin kvota tugab qolishi mumkin. Men o'ylab ko'ray, keyin sizga aloqaga chiqaman. Maylimi? Rahmat, sog' bo'ling. Yaxshi qoling. Salomat bo'ling. Opa, endi tan olingda o'zingizam. Javob shirvordingiz. Ha, xo'p, turmush qurmoqchi bo'libsiz. Qaynotangizni ko'chaga haydab, u begona erkakni uyga olib kelib nima qilardingiz? Ha, o'sha erkakni uyga o'zingiz ko'chib o'tsangiz bo'lardi-yu. Birinchidan, qaynotamni ko'chaga haydaganim yo'q. Yaxshigina sharoitda o'tiribdilar. Ikkinchidan, anavi xullas uni uyi yo'q hozircha. Hamma pulni biznesga tikkan. Ha, ijaraga chiqinglar-da unda. Voy Rano, menga qara. Sen menga singilmisan? Dushmanmisan, a? Endi sen ham meni tushunmasang. Necha yillar rahmatli pochchangga qarab kasalini boqdim. Ota-onasining xizmatini qildim. Nima endi bu uyda haqqim yo'qmi? Xullas bilmadim, opa. Qizingizga o'zingizga epiz o'tmayotgan bo'lsa, mendan yana nimani kutyapsiz? Ha, sen ham bunda xola bo'lib, chaqir, gaplash. Hadaydiga o'xshab ko'chada yurmagin, uyga qayt desang bo'ladimi? Qayerda hozir? Bilmayman. Qo'ng'iroq qildim, ko'tarmayapti. Alo, Sevar. Alo, Sevar, yaxshimisan? Alo, Sevar dedim senga. Telefonni qo'yma, senda gapim bor. Nima gapingiz bor? Ko'rishaylik degan. Sevar, hozir qayerdasan? Ishingiz bo'lmasin. Oyim qo'ng'iroq qildirdimi? Sevar, oyim qo'ng'iroq qildirgani yo'q deyapman senga. O'zimi senda gapim bor. Qayerdasan? Men jin emasman, eshitib turibman-ku. Sevar. Sevar dedim senga. Sevar. Uf. O'zingizga o'xshagan o'jar qizingizam, opa. Sevar, tinchlikmi? Asabim ketyapti. Jinimisan, Sevar? Kim o'z noiz haqida bunaqa gapiradi? Men shunaqa gapiraman. Men. Mayli, jahling chiqmasin, Sevar. Oying-ku har holda. Nimanidir o'ylab ish qilayotgandirlar. To'g'ri-da. Bechora onangdan salkam bir oydan beri qochib yuribsan. Ne ahvolda yurgan ekanlar? Xo'p. Mayli, Sevar. Xohlasang, birga uyingga borib, oying bilan gaplashib olamiz, a? Bir og'iz kechirim so'rasang bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Yarashib ketasizlar. Men hech kimdan kechirim so'ramayman. Bildingmi? Hech kimdan. Kerak bo'lsa, o'zi kelib kechirim so'rasin. Sevar. Sevara.
To'xta. Sevara bo'ldi, to'xta. To'xtasang-chi, shoshmasang-chi, Sevara. Sevara, biz seni xafa qilmoqchi emasdik. Bekor gapir. Ha, nima qilishimiz kerak edi? Uyinga ketib to'g'ri qilgansan deylikmi? Bo'ldi, endi Sevara, men senga dushman emasman-ku. Men hech qanaqa yomon ish qilganim yo'q. Mayli, bo'ldi o'rtoq. Yur, oyim qo'ng'iroq qildilar, tok do'lma pishiribdilar. Bugun biznikida qolasan. Hozir bora olmayman. Zarur ishim bor. Sevara, bo'ldi, arazla urmagin, yura qolgin. Shahlo, senga yosh bola emasman-ku. Zarur ishim bor deyapman. Xo'p, yur, sen bilan birga boramiz. Yo'q. Amaki. Hozir. Ha, yana keldingmi? Sen menga gap orttirasan-da, qizim. İltimos, amaki, bobom kutyaptilar. Endichi, menga qara. Seni bir ayol qidirib kelgandi. Surishtirib yuruvdi. Sevara. Ey ana. İltimos, tezroq. Sevara, qizim. Men bu ayolni tanimayman. Sevara. Iye? Sevara. Esingni yig'. Yaxshilik chiqqan uyga yur. Amaki, eshikni ochib yuboring. Uyga qayta qolgin. Bu yerda nima bor senga, a? Qizim, bu yerda bobomga nima bor? Siz ana, uyingizga ketib, o'shaningiz bilan yashayvering. Menga qara, Sevara. Sevara dedim. Sevara, qizim, bu yerda qolishing mumkin emas. Yaxshilikcha uyga qaytyapman. Agar uyga qaytmaydigan bo'lsang, direktorni ustidan shikoyat qilaman. Qizim, eshityapsanmi? Singlim, og'roq bo'ling, iltimos. Ulka. Ey, yana qancha kutish kerak? Turaverasanmi shunaqa qilib, haykalga o'xshab qaqqayib? Bo'ldi, bo'ldi qizim. Ja chiroyli bo'lib ketdi. Mana buni qo'yib qo'y joyiga. Bekor qilyapsan-da, asal qizim. Uyga bor. Oying senga yomonlikni ravo ko'rarmidi, a? Bormayman. Sizni bu ahvolga solgan yo'lni ko'rishga ko'zim yo'q. Yo'q. Unaqa dema. Unaqa dema qizim. Axir bu yerga men o'z ixtiyorim bilan keldim. To'rt devor ichida o'tiraverib zerikib ketdim-da, qizim. Aldamang. Hammasini bilaman. Asal qizim, a. Seni aldab nima qildim? A? Kelib-kelib seni aldaymanmi? Bobo. Meni haydamang. Iltimos, yoningizda qoling. Men seni haydayotganim yo'q, qizim. Oying xavotir olmasin deyman-da. Jon bolam. Uyga borsang, uyam. Sevara, tezroq chiqib turing, tekshiruv kelib qoldi. Muolajaxonasida bo'lib turing. Xo'p. Bo'pti, bora qol. Obbo. Ey, xudoyim. Nima qildim bu qizni? Mirshakar sindiradi-da oborishi. Qaytgancha, ana u men aytgan ish o'xshaydi deb qoldim. Yaqinda bir ish bilarmon, biznesmen, xotini bo'lib yurasiz mazza qilib. Ha? Omadingizni bersin. Dang'illama hovlilar, bevaydi mashinalar, voy. Shu faqat tezroq kreditimizni hal qilsak edi. Qachon bankka boramiz, malikim? Shu kreditni olishni boshqa yo'lni qilsak bo'lmaydimi? Tushunmadim. Sizga bir aytgandim, esingizdami? Tex ochish bo'yicha yarim tayyor mahsulot ishlab chiqarish korxonasi. Shunga bankka borgandim loyiham bilan.
Endi uni ham boshlab olish uchun mablag' kerak-ku. O'shanga ham shu uyni garovga qo'yishdan boshqa ilojim yo'q. Nimalar deyapsan? Ha? Qanaqa sex haqida gapiryapsan? Ha, biz sen bilan allaqachon kelishganmiz-ku. Ha, men kichkina emas, katta odamlar bilan ish boshlayapman. Ha, uyni evaziga bankdan kredit olib, vaqtinchalik shu ishimga tikib turaman. Ha, keyin 4-5 baravar qilib senga qaytaraman degandim. Bunaqa uyni 3-4tasini olasan kerak bo'lsa. Men jiddiy odamlar bilan va'dalashib qo'yganman-da. Chetdan mol olib kelinyapti. Agar kelishilgan pulni vaqtida yetkazmasam, boshim ketib qoladi, voy. Ha, men ham shu uydan boshqa uyim yo'q-ku. Bu loyihani necha yildan buyon orzu qilaman. Voy, kim qo'yibdi xotin kishiga loyiha-poyiha qilishni, ha? Mana men. Ering pul topadi. Bo'ldi. Sen mazza qilib o'ynab kulib yashasang bo'ldi. Tushunarlimi? Gap tamom. Tezlashtirish kerak. Sizga nima yomonlik qildim, dada? Hayotimda biron marotaba qattiq gapirmadim. To'g'rimi? Nega endi qizimni menga qarshi qayiryapsiz? Hoy. Nima, meni baxtli yashashga haqqim yo'qmi, dada? Baraka topkur. Nimaga ishonmaysiz? Men Sevaraga unaqa demadim. Uni o'zi o'ylab topgan gap. Tushuntirdim unga. Men o'zim bu yerga keldim. Ixtiyorim bilan. O'ying o'sha odam bilan baxtli bo'lsa, men roziman. Senga ham ota o'rinda otalik qiladi, boshingni silaydi. Har kelganda mana shu gaplarni takrorlayman. Ko'nmasa nima qilay, qizim? Qaysar. Juda ham qaysar. Menga achchiq qilib uyga kelmayapti. Qayerdadir sang'ib yuribdi. Yaxshi gapirib turavering, kelin. Balki o'ziga kelib qolar. Agar Sevara uyga bormasdan shu yerda yuraversa, agar xafa bo'lmang. Shikoyat qilishga majbur bo'laman. Yo'q, bunchalik noinsoflikka bormassiz, kelin. Mayli, men bora qolay. Yaxshi qoling. Agar kelib qolsa, uyga bor deb nasihat qilarsiz. Sog' bo'ling. Bo'la qol, o'rtoq. Yura qo'ygin. Hozir shundoq oyimga javob berib olay. Yur. Sevar, bobong yaxshimilar? Bo'ladi. Kvartira topib, ularni u yerdan olib chiqib ketmoqchiman. Birga yashaymiz. Qaysi pulga? Bobomning nafaqalari bor. Men ham o'zimga ish topdim. Fast fooddan. O'qishchi? Ey, birga bo'lar. Sevara. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yuriga ketamiz. Oyim yubordimi? Oy, nega oying yuboradilar? Oying bilan o'zingizlar kelishib olasizlar. Agar o'z uyinga borgin kelmayotgan bo'lsa, yur menikiga boramiz. Agar uyga qaytishga ko'ndirmoqchi bo'lsangiz, ketmayman. Xo'p. Seni hech narsaga majbur qilmayman. Kelishdingmi? Bora qolgan. Ko'rishguncha. Mayli, sog' bo'lgin. Mayli, xayr. Xayr. Yur. Ustingdagini yechib o'tirsang bo'lar ekan. Yo'q. Menga shunday qulay. Ha, mayli. Kecha mantiqa kelganman. Shunaqa mazali chiqdi. Hozir sizni beraman, mazza qilib yeb olasan. Sen ham mantini yaxshi ko'rasan-ku? Rahmat.
Qornim to'q. Boya xuddok yegandim. Sevar, qachongacha oying bilan sichqon mushuk o'ynamoqchisan? Axir ertingdan eshigini sovchi taqalatadigan qiz bo'lib turibsan. Yomon nom orttirib olmagin deyman-da ahmoqlik qilib. Men siz o'ylaganchalik ahmoq emasman. Bo'pti, men ketdim. Hech qayerga ketmaysan. Agar qorning to'q bo'lsa, jiyaningning xonasiga kirib damingni olgin. Xo'p. Rano. Rano. Qani, qani. Sekin, sekin. O'zingiz bosib oling. Hammasi yaxshi. Hamma ishini buzmang yana. Ichkaridan Jenis xonasida uxlayapti. Sekin. Güzel kızım o'zimni. Canım bolam. Nega keldingiz? Sevara. Sevara kızım. Nega keldingiz? Darro chaqdingizmi? Jon bolam, nega keldingiz deyapman? Sevara, ikkalamiz gaplashib olishimiz kerak, xo'pmi kızım? Kızım demang meni. Kızım demang. Nega kızım demayman, jon bolam? Bolam demang. Men onangman, kızım Sevara. Mehribonchiligingizni borib, anaviningizga qiling. Kel gaplashib olaylik, xo'pmi? Kızım yo'q deb sezaman. Nega hammasini tushuntirib beraman, jon bolam? Nimani tushuntirasiz? Menga qara. Nimani tushuntirasiz? Qilar ishni qilib oldingiz-ku. Sevara. Bundan ortiq yomonlik bo'ladimi? Sevara, jon bolam. Oilamizni barbod qildingiz. Qizim, iltimos, meni eshitgin. Sevara, Sevara, gapimni eshitgin. Anavi siqirt o'ynashingizni. Sevara. Qizim, qizim. Sevara. Sevara. Sevara dedim. Sevar, to'xta. Sevar. Sevara. Sevar. Sevar dedim. To'xta, gaplashib olaylik. Sevara. Sevar.
Sevar. Tuzuyemizsa rangi yoqarib ketibdi. Kel shu yerda o'tiraylik. Shahlo. Men juda yomon ish qilib qo'ydim. Nima? Odamni qo'rqitma. Oyimga qo'l ko'tardim. Turtib yubordim birinchi marta. Nimaga? O'zi nimaga oyini bunchalik qiynayapsiz? Sen tushunmayapman, Sevar. Alamimdan bo'lsa kerak. Sevar, menga qara. Dadangni o'tganiga necha yil bo'lib ketdi? Endi oying bir umr aza tutsinlarmi? Balkim qizim ertaga erga tegib ketsa, yolg'iz o'zim qolaman deb qo'rqayotgandirlar. Ular ham yana oila qurib, baxtli yashashni xohlasalar kerak. Men onamni oilali bo'lib, turmush qurishiga qarshi emasman. Unda nega o'zingni bunaqa tutyapsan? Ana va odam yaxshi emas. Onam u bilan baxtli bo'lmaydi. Xafa bo'lmaginu, menim choyini qizg'onyapsan. Yo'q, unaqa emas. U odam... Uni ko'zi boshqacha. Tushuntirib bera olmayman. Menga ham g'alati qaraydi. Onamni yaxshi ko'rganida menga shunaqa qararmidi? Balkim senga shunaqa tuyulayotgandir. Onam bo'lsa, o'shani deb bobomni. Sevar, nima bo'lganda ham oying bilan ochiqcha gaplashib olishing kerak. Ularni bunaqa qiynama. Senga dardimni aytgani kelsam. Sevar, kuratorim seni necha marta so'radi? O'qishing muammo bo'ladi-yu. Qoling bobo. Sevara. Qizim ha. Hayronman qizim, bu ijara uyida kunimiz qanaqa o'tarkin ha? Bobo o'tadi. Ikkalamiz uddalaymiz. Men ishga kirdim. Uy ham topdim. Sharoiti uncha zo'r emas-ku, lekin pul yaxshi. Menga qara qizim, qiz bola boshing bilan nimalar qilib yuribsan ha? Bobojon. Xo'p deng. Direktorga kirmoqchiman. Tilxat yozib, sizni olib chiqib ketaman. Sevara qizim, nimaga ishonmaysan? Bu yerda sharoit juda ham yaxshi. 3-4 mahal issiq ovqat berishadi. Keyin doktorlar doim nazorat qilib turishadi. Biron narsaga muhtoj emasman, bolam. Men muhtojman, bobo. Menga siz keraksiz. Yolg'iz yodgorim. Yig'lama o'zimni qizim. Asal qizim. Jonim qizim. Qalay, gaplashdingmi? Yo'q, chiqib ketibdi. Sevara olib ketganmish. Tavba qildim. Qayerga ketishdi ekin-a? Mayli. Topiladi. Sen hujjatlarni oldingmi, yoningdami? Yo'q. Anu tashvishlar bilan bo'lib xayolimga ham kelgani yo'q.
Eh, hayalinga ham seni. Bitta narsani ishonib bo'lmaydi senga. Mana. Keling. Oho. Shunam bine ekan. Bu pul qancha, qizim? O'ylamang. Qo'lingizni yuvib olasizmi? Ha, kiraylik chiqib. Hamon bu yerda. Ha, yaxshi. Qorningiz ham ochib ketgandir. Yura qoling. Nima yegis kelyapti? Yuring. Bilmasam, biron bir suyu ovqat bo'lsa. Unda mastava buyurtma qilamiz. Nima qilamiz? Mastava ichamiz, deyman. Ha, ha, mayli, mayli, mayli. Yaxshi ekan. Salom. Salom, tinchlikmi? Ha, tinchlik, bir xabar olay deb keluvdim-da. Ha, yaxshi. Qalay, joylashib oldinglarmi? Ha, rahmat. Bobomga uy juda yoqibdi. Ha, yaxshi. Xursandmisan endi? To'g'risini aytsam, baribir ko'nglim g'ash. Ha. Sevar, hadi bitta gapni qaytaryapti demagunu, lekin oyim bilan gaplashib olishing kerak. O'qishga ham bormayapsan. İkinci yilga qoldirib yuborishmasin deb qo'rqayapman. Bilasan-u, ishlamasam bo'lmaydi-ku. Hikmat. Mayli, men kira qolay, gap tegmasin. Mayli. Agar u bu yordam kerak bo'lsa, aytaver. Bo'pti. Buyoqqa qarang. Ha. Tinchlikmi? Bu nima? Men qayerdan bilaman? Kimniki? Ha, bu xotinlar narsasi-yu, sochingga taqadigan shekilli. Yo'q, bu meniki emas. Kimniki bu? Undan u erkak to'y qizingnikidir. Qizim ham bunaqasini taqmaydi. O'zi sen nega meni so'roqqa tutyapsan? Ha? Sen meni nimadadir ayblamoqchimisan? Qarashingni qara, yeb qo'ygudek. Sevara ham men ham bunaqa bachkana narsani taqmaymiz. Kimniki bu deb so'rayapman. Men qayerdan bilaman? Inson. Endi bir kamim sochimga to'g'nosh taqib yurishim qoluvdi. Yig'ishtir, bu mag'ur gaplar bilan boshimni qotirmasang-chi. Undan ko'ra bor, ovqatingni isit, qornim ochdi. Menga qarang. Qayerdan yotoqqa kelib qoldi bu? Ha? Turgan bitganing g'urbat ekan seni, boru. Bir qarasan u tullay cholning muammosi, bir qarasan u bezori qizingni qidirib chiqib ketamiz ko'chalarga. O'zi nima xohlayapsan mendan? Jonga tegding-ku. Muzaffar. Demak, biladi kimligini. Biladi. Xudoyim. Kim o? Kim? Kenayi, men hulkarman. Sizda bir maslahatli ishim bor edi. Hozir. Oh.
endi yigitchilikda bo'lib turadi. Nima? Kelaver, kelaver. Umrimda hech kimni sevmaganman. Seni jonimdan ortiq sevaman degan kim edi? Hammasi shunchaki gap. Savob uchun aytilgan. Savob bo'ladi deb haligi nogironlarga, beva bechoralarga uylanishadi-yu. Faqat men qilgan savobimni evaziga kompensatsiya olaman. Masalan, uy joy, mashina. Men senga holimdan shikoyat qildimmi? Yoki yalinib yoqangga osildimmi? Gapni ko'paytirma. Rahmat degin. Sen bilan yashab yurganimga salkam onam tengi xotin. Sendagilar bilasanmi qancha? Menga qara. Seni bu og'ir yukdan xalos qilaman. Eshik ochiq. Ey yo'q. Kechirib qo'yibsiz. Yarim yildan beri bekorga ko'ningizni ola yuribman, opa-uzi. Gol bo'lib indamasdan ketadigan ahmoq yo'q. Uyini bermading, bermading, mayli. Ko'chada qoldirmay. Sen ham yashashing kerak. Jonchalik insofsiz emasman. Ha. Roziman. Faqat mashinangni bersang bo'ldi. Sen aqlli men ahmoqmanmi? A? Rozimisha. Turjona yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Menku ketaman. Lekin shu uyda, shu mahallada sen qolasan. Sharmanda bo'lib. Nega endi sharmanda bo'lar ekanman? Chunki men sharmandani chiqaraman. Seni o'zi buzuq. Yoshgina yigitlarni uyga olib kelib qo'shmachilik qiladi. Yana kamiga qizini ham ayamaydi deyman. Kelatnol. Endi yo'qol. Mana bu boshqa gap. Ko'zimga qaytib ko'rinma. Xavotir olmang. Ukaxoningiz ketyapti. Chunki sizdan olinadigan boshqa hech narsa qolmadi. Yo'qol dedim. Yo'qol. Seni ham qiynab qo'ydim-a bolam. Umringdan baraka top. Ilohim, yaxshi joylardan ato qilsin. Allohu akbar. Hech ham qiynaganingiz yo'q, bobojon. Agar er degani shunaqa bo'lsa, ana va Muzaffarga o'xshagan bo'lsa, yaxshisi umrbod yolg'iz o'ta qolay. O'qishni tugataman, ishlab karyera qilaman. Unaqa dema. Niyating yaxshi qil qizim. O'sha Muzaffar degan odam yomon bo'lmasa kerak. Onangni baxtli qilsa bo'ldi-da. Voy boboyi, namuncha hammanglar soddasizlar. Ey qizim. Hozir. Qara. Ketyapman. Oyi, qizim. Onang bilan so'rashmaysanmi? Bizni qanday topdingiz? Hech bo'lmasa kirsam maylimi? Yo'q. Biz baribir ketmaymiz. Sevara. Sevar.
İyi. Kelin, nega ostonada turibsiz? Kiring ichkariga. Olib kirmaysanmi, Sevara? Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom. Keling. Kira qoling. Ha, yurmaysanmi? Ya, hani maqib turibsiz, kelin, o'ting. Bek o'ting. Qani, iloha amin. Kinchi xotirjamlik bo'lsin. Alloh aytsin. Zat kelibsiz-da, kelin. Buni qarang. Umridan baraka topsin. Qizi jabr ajoyib ovqat tayyorlagan ekan. Qani qizim, ovqatingdan so'zchi, oyinga ham. Bobo. Ha. Keliningizni qorni to'q bo'lsa kerak. Ayting, nima gaplari bo'lsa gapirib, tezroq ketsinlar. Dadajon, men sizlarni olib ketgani keldim. Mehribonchiligingizga zor emasmiz. Hay hay hay, qizim, kattalar gapirganda ozgina odob saqlash kerak. Uzr bobo, ammo dada, iloji bo'lsa meni kechiring. Hammasi joyida, kelin. Men sizga gina saqlayotganim yo'q. Lekin bu yerda Sevara qizim bilan yomon yashamayapmiz. Hammasi joyida. Biz u uyga qaytib bormaymiz. U yerda bizga joy yo'q. Siz ikkalangiz bemalol yashayveringlar. Sevara. Ikkalamiz emas, qizim. Men bir o'zim yashayapman. U yo'q. Ketdi. Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bizni ichki ishlardan bezovta qilyapmiz. 01A 915JS oq Lacetti avtomobili sizga tegishlimi? Ha. Murobod tumani ichki ishlar bo'limiga kelib ketsangiz. Tinchlikmi? Muzaffar Karim sizga kim bo'ladi? Hech kim. Fuqaro Karimov boshqaruvidagi sizning nomingizdagi avtomobil ishtirokida avtohalokat sodir bo'lgan. Mashina jarima maydonchasida. Karimov travmatologiya markaziga olib ketildi. Ahvoli og'ir. Men u odam bilan hech qanaqangi aloqam yo'q. Uzr. Qilishdi. Siz haqingizda ko'rsatuv olishmoqchi ekan. Qachon, qayerda deb aytsalar, o'tamiz deydi. Nima deb javob beray ularga? Xo'p. Tushlikdan keyin yangi filialimizni ochilishi. Kechqurun chexiyalik hamkorlar bilan uchrashuvimiz bor. Yaxshisi ertaga kelishsin, xo'pmi? Ertalabdan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, qizim. Kelib qolasiz. Ha, chiqdim, boryapman. Yo'ldan bobayni olib, o'qishinga o'tamiz. Undan keyin ovqatlanamiz, qizim. Keyin hammamiz birga tadbirga o'tamiz. O'tolarim ham yangi filialni ochilishiga borsa bo'ladi. Albatta, qizim, albatta. Rahmat, oyijon. Bo'pti, ko'rishguncha.